Bugun mani tug'ilgan kunim. Sizlar uchun lekin sovg'ani udarini oldim, qaranglar. iPhone 17 Pro Silver, o'sha eng qichuv rangidan. Yangi, короче, упаковка, пачка deydi-yu. Men sizlarga sovg'a beraman. Sizlar aktivni просто yorib tashlaysizlar. Tushundinglar? Mana shu ko'rayotgan videoga bitta layklarni bitta bosamiz. И xohlaganingizcha kommentariy yozing. Mingta bo'ladimi, xohlaganingizcha kommentariy yozasiz. Agar kommentingiz layk yig'masa, layk bo'lmaydi-yu, yig'masa, mana shu iPhone mandan sizga от души такой подарка. Qalay, zo'rmi? Endi aka ukalarimiz, давайте endi aktiv ko'rsatamiz, максимальный layk bosamiz, mana shu ko'rayotgan videoni максимальный o'rtog'inglarga repost qilinglar, o'rtog'inglarga jo'natib tashlanglar. И oxirgi narsa, mana Doniyor Kayumov, mana, Doniyor ekan. Doniyor profilimga obuna bo'linglar. Doniyorga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kommentni yorib tashlanglar. 1 million, 2 million qilib tashlanglar, borib, agar 50 ta 60 ta odam, misol uchun, kommentda layk yig'maydi-yu, layk yig'masa, o'sha 50 ta 60 ta odamni hammasini olamiz, ichidan bittasini tanlab olamiz. Tushundinglar? Manda даже bilet 15. Sizlarga 17 подарка qilyapman, bor, o'zi telefon o'zi qizig'i ham yo'q-da. Давайте, hammaga rahmat. Bosamiz.